assalomu alaykum bu ozod nazar eshittirishi bugun taniqli jurnalist shohida yoqubni ozod nazari shohida assalomu alaykum vaalaykum assalom shohidaxon mana o'zbekiston muxolifatiga oid nashrlardan biri o'zbekiston xalq harakatini nashri o'zbekiston prokurori rashid qodirovni ispaniya birlashgan arab amirliklari va latviyada yirik ko'chmas mulk obyektlari borligini iddao qildi va ushbu mulklarga misol sifatida latviyaning rijki tumani sunishi posolkasda joylashgan qodirovlar oilasiga qarashli ikkita qasr sifat uyni rasmi keltirildi go'yoki unga qarashli deb aytamiz chunki bularni iddasi yana shu iddaoga ko'ra o'zbekiston bosh prokurori rashid qodirovni qizini eri temur karimov nomli mashhur tadbirkor nomiga gə rasmiylashtirilgan bitta uy temur karimov o'zbekiston havo yo'llari mulozimlaridan biri sifatida ko'riladi va tadbirkor ikkinchisi esa rashid qodirovni birinchi nikohidan bo'lgan alisher nomli o'g'li nomiga gə rasmiylashtirilgani aytiladi mana shu latviyada juda ko'p o'zbek tadbirkorlarini o'zbek mulozimlarini uylari bor degan iddaolar mavjud bu yuzadan o'zingizni surishtiruvingizni o'tkazgansiz qanchalik asosli bu gaplar avvalambor latviyada shu ko'chmas mulk re ochiq emas ochiq ammo siz masalan tekshirish uchun biror bir manzil точнma daqiq manzil bilishingiz kerak undan keyin rs topa olasiz agar manzilni aniq manzilni bilmasangiz hech qachon top olmaysiz bu uy masalan yoki kvartira rashid qadirovga bog'liqmi alisher qadirovgami yoki temur karimovga demak menimcha kimdir o'zbekiston xalq harakatiga yoki o'sha nima ma'lumot bergan odamga dai bi manzilni ber keyin o'sha odam balkim tekshirdi latviyaa chunki aks holda hech narsa bo'lmaydi mana shu mavzu bilan juda judayam ko'p shug'ullanganman lekin mana shu odamlarning hech qanaqa bir daqiq manzilni bilmagan holda afsus shu kuchmas mulklarni topolmadim lekin mana shu hozir yuqorida aytib o'tilgan shaxslarning latviyada bir ikkitami uchtami korxona shirkat bor ham temur karimovning nomiga registratsiya qilingan shirkat ikki minimcha va rashid qodirovga bog'liq ham shirkatlar bor endi qanaqa muammo bo'lishi mumkin xo'sh rashid qodirov o'z yo'liga u prokuror o'zbekistonda lekin uni voyaga yetgan aytaylik o'g'li yoki kuyovi tadbirkorlik yo'li bilan uy sotib olsa buni nima yomon tarafi bor nima uchun buni tanqid qilinishi kerak siz nazaringizda oxirgi ikki yil davomida davomidaozbek uh, o'zbekistondan uh, bir necha odam nafaqat mulozimlar biznesmenlar boshqa uh, pul bo'lgan shaxslar latviyada kushmas mulk olishganlar buni sababi nima uh, aki latviya agar masalan siz mulk olsangiz yoki biznes ochsangiz uh, yetmish menimcha yetmish ming yevrodan ortiq undan so'ra sizga latviyada re rezidensiya uh, постоянно место и beriladi временный keyin постоянный bu shu постоянный место жител bilan butun yevropaga hech nima hech qanaqa nimasiz bora olasiz aynan shuning uchun ko'p o'zbekiston fuqarolari shu pul investitsiya qilish uchun hamda konvertatsiya masalalarini yechish uchun latviyada ham korxonalar ochish korxonalarni ochishadi hamda biznes qilishadi shohida bu yerda endi juda ko'p iddolar bor ya'ni o'zbekistonda pora evaziga korrupsiya o'sha mulozimlarni korrupsiyasi evaziga orttirilgan pullarni yuvish amaliyotlari latviyada amalga oshirilmoqda va shu bois latviyada hatto o'sha latishlar o'zbek tovn deb aytadigan bitta mahalla paydo bo'ldi degan yana o'sha iddolar paydo bo'ldi bularda qanchalik asos bor tabiiyki menimcha latviya doimo o'zbekiston o'zbekistondan olib kelayotgan pullar ayniqsa pul yuvish nimasida amaliyotlarda katta rol o'ynadi tarixan o'zbekiston va latviya o'rtasida hukumatlar va prezidentlar orasida juda yam yaxshi munosabatlar va to'qsoninchi yillardan boshlab o'zbekistonliklar latviyada ayniqsa afsus milliy xavfsizlik xizmatiga bog'liq odamlar latviyada biznes amaliyotlarni olib o'tishganlar shu nisbatan masalan man o'z tekshiruvni olib borayotgan paytda shunaqa danniylarni topib oldim ikki minginchi ikki ming to'rtinchi yilgacha undan so'ra ham o'zbekistonlik mashhur bir asosan farg'ona vodiysidan mashhur bir biznesmen akbar abdullayevga bog'liq men kamida uch korxona topdim ularning atrof atrof ularning o'rtasida hamda bitta katta otel mehmonxonasi ham bor edi va afsus manda butun finansoviy moliyaviy отчет bo'lmagan paytda lekin qanaqadir ma'lumotlar bo'lgan va ko'rdim judayam katta miqdordagi to'rt million ikki million olti million dollar pul shu korxonalar orqali kelib ketayotgan edi bu esa pul yuvish amaliyotlaridan bir um, nima bo'ladi guvoh emas lekin bu dalil beradi qanaqadir uh, nima noqonuniy uh, um, finansvi moliyaviy amaliyotlar olib borayotgani haqida hamda temur telayevga bog'liq bitta korxonani topdim lekin korxona bo'lsa bo'ldi lekin shu uh, korxona haqiqatdan ham uh, toza biznes bilan shug'ullanadimi yo'qsa shu korxona просто yuzaki ochildi va shu korxona orqali o'zbekistondan latviyaga latviyaa boshqa bir ofshor zonalarga pul ketayotganini ketgani ketayotgani haqida ma'lumot olish uchun juda yam albatta banklardan ham boshqa bir manbalardan отчетlarni olish kerak afsus menda shunaqa отчotlar bo'lmas edi lekin shunaqa gumonlarda bor hamda latviya правоохранительный organlarida ham u organlar ham shu shirkatlar ularning nazoratida odatda mana londonda aytishadi o'sha rossiyadagi oligarxlarni zapasnoy aerodromi deb london aytiladi endi o'zbek oligarxlarini o'zbek mulozimlarini bu zapasnoy aerodromimi endi bu shunaqa deb latviya albatta latviya o'zbekiston oligarxlarining ham po'l bo'lgan odamlarning eng birinchi zapasнoy aerodrom undan so'ra hozir malta ham uh, shu o'z nimalarini ochdi malta ham zapasnoy aerodrom bo'lyapti bulay, lekin ayniqsa rossiyadan qozog'istondan bo'lgan odamlardan va albattaki latviya nimagaki yaxshi chunki u rusiy zabon o'zbeklar o'zbeklarga 'shay yaxshi keyin biznes sharoitlar judayam yaxshi uh, soliq kam uh, hamma narsa bor dengiz bor o'rmon bor shuning uchun menimcha o'zbek msengn vizasi bor shengen vizasi bor hammasi bor shuning uchun o'zbeklarga o'zbek biznesmenlarga bu eng yaxshi nima sharoit endi ikkinchi savol endi o'zbekiston ichkarisidan ikkinchi savolim mana hozirgina olingan ma'lumotga ko'ra farg'ona viloyatini buoyda tumani dehqonobod qishlog'idagi to'rtta ayolni diniy oqimlarda ayblab qamoqqa olishgan bunaqa hibsga olishlar u yoq bu yoqda ko'p kuzatiladi o'zbekiston bo'ylab bor va buni barobarida mana o'zbekistondagi toshkentdagi to'xtaboyvachcha masjidi mm -hmm. mana shu obidqorini masjidi mashhur masjidni o'tgan jumadagi xutbasi chiqdi youtubeda youtubed mashhur bo'lib yuribdi xutbada aytganki o'zbekistondagi rahbarni prezidentni sherga mangzaga nima o'xshatgan va o'zbekiston xalqini qo'ylarga o'xshatib napoleondan sitata olib kelgan endi hozirgi mana ishidni fonida o'zbekistonda karimovni dindorlarga bo'lgan tayiq siyosatini qo'llaymiz deganlar ko'payaptida de. shu ma'noda e, sizni fikringiz ya'ni e, kim qo'y kim sher bilasizmi man воще e, u insonlarni hayvonlarga taqqoslashdan taqqosla ha bu son, napoleon bo'lsa ham chunki na islom karimov sher na o'zbekiston xalqi qo'y shuning uchun e, <laughs> umuman man e, starafdori emasman uh, lekin islom bilasizmi uh, islom karimov o'zbekistonda uh, katta islomiy uh, um, tahlikani islomiy radikal islomiy uh, harakatlarni radikal aksincha islom Islam karimov o'zbekd o'zbekistonda radikal islomning paydo bo'lishiga katta bir sababchi bo'lgan o'zi aslan hamma предпosылkаlar bo'lgan sharoitlar bo'lgan lekin afsus u islom karimov shu odamlar bilan muloqot qilish ya'ni o'zbekistonda uh, diniy pluralizm ochilgandan ochimadi наоборот nima repressiya qildi va shuning uchun u radikal islomning o'zbekistonda paydo bo'lishiga eng asosiy sababchi deb ko'raman uni ikkinchidan afsus o'zbekistonda islomiy ma'rifat faqat madrasalarda bo'ladi va uh, ham shu madrasalarda albatta butun narsalar nazoratda hech qanaqa ochiq debatlar yo'q lekin men shunaqa o'zbekiston uh, kabi musulmon davlatlarga albatta islomiy debatlar kerak lozim va bu ham islomga yaxshi ham odamlarga yaxshi lekin shunaqa diktaturada nazorat qilayotgan religiya faqat tug'adi endi oxirgi uh, uh -huh. uh -huh. savolim o'zbekiston qanaqa jamiyat o'zi ya'ni musulmonlarga qarshi kurashayotgan şey bo'lsa va ayni paytda mana kecha man maqola qildim million degan qiziqchilar jamoasi bor o'sha million degan qiziqchilar jamoasi toshkentdagi istiqlol saroyida to'rt kun qatorma qator konsert berdi bu qiziqchilar va bu qiziqchilar o'sha man hujjat bilan tanishdim seks mavzusida hazil qilgani uchun litsenziyadan mahrum qilindi va juda ko'p mahallalarda mana behayo qizlarga kaltak ko'ylak kiygan qizlarga erotik qo'shiq aytayotgan ashulachilarga qarshi qanaqadir bir kurash ham bor bular bularni bir nimasi joylashgan joyi qayerda o'zi bular qaysi tarafda o'zbekiston hukumatini bir nima mavqei <im> v menimcha o'zbekiston hukumati qandaydir bir boshqa parallelniy bir uh, planetada yashayapti ular ham bilishmaydi nima xohlashadi chunki butun jamiyatda biz bilamiz ham seks bor ham prostitutsiyalar bor nafaqat prostitutsiya bor um, bachabozlik bor gomoseksualizm bor lekin b bu go'yoki go'yoki bu sovet ittifoqi sovet ittifoqida shunaqa narsalar bo'lmadi ham o'zbekistonda shunaqa narsalar bor ammo bor ko'p miqyosida bilasizmi bu narsa xuddi shu musulmon narsa islomiy radikal islomni yechish xuddi islomiy radikal bilan korash bir p parallellar bor ya'ni biz bilamiz radikallar bor lekin ular bilan kurash uchun u butun odamlar shunaqa musulmonlar hibsda ho'p prostitutkalar bor fohishalar bor bachavozlar bor lekin ular go'yoki mavjud emas shuning uchun ularni turmaga solishadi yoki просто nima ularga jarima solishadi lekin o'zbekiston hukumati hech qachon problemaga problemaning yuziga qaramadi shuni yechmadi uni как bbilasizmi трaus tuyaqush tuyaqushg kabi boshini qumga tiqib qumga tiqib shu problema yo'q ekan rahmat mana boshini qumga tiqqan tuyaqush tasviri demak shohida yoqubni so'nggi fikri edi shohid yoqubni ozod nazari edi bugun eshitirishni pragadagi studiyadan abdulla eskandar olib bordi rahmat omon bo'linglar